Bugun Surxondaryo viloyatining Termiz shahrida joylashgan Barkamol avlod majmuasida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi tomonidan maktabgacha, umumiy o'rta, o'rta maxsus, professional va maktabdan tashqari ta'lim tashkilotlari pedagoglarini attestatsiyadan o'tkazish to'g'risida seminar-trening tashkil etilib, unda respublikadan kelgan mas'ul xodimlar tomonidan ishlab chiqilgan qarorlar yuzasidan qisqacha tushuntirish ishlari ma'ruzalar orqali olib borildi. Masalan, shunday holatlar bor, o'qituvchi shu birinchi toifani oldi, siz aytganda ta'lim tizimida ishlamadi. Buni sertifikatini amal qilish muddati tugadi. Bu majburiy attestatsiyaga kirish kerak bo'lgan paytida, ya'ni 2013 yil yoki 2012 yil olingan sertifikatni 17-18 yillarda majburiy attestatsiyada himoya qilayotgan paytda u ta'lim tizimida ishlamayapti. Demak, o'sha o'qituvchi ishga qaytayotganda toifasini mutaxassis toifasida oylik to'laysiz, lekin birinchi toifali o'qituvchi deb qabul qilish mumkin. Agar qaysidir bir ko'rik tanlovlarda ishtirok etishda birinchi toifa talabi bo'lsa, o'shani birinchi toifa qilib ko'rsatishi mumkin. Bunga muvofiq pedagog kadrlarning ta'lim to'g'risidagi hujjatida ko'rsatilgan tayyorlov, ta'lim yo'nalishi mutaxassisligi yoki ixtisosligi bo'yicha bilimlarini sinovdan o'tkazish, pedagoglarning o'z fanini bilishi, faoliyatidagi samaradorligi, pedagogik mahorati, psixologik tayyorgarligini o'rganish hamda xolisona baho berish, ularni rag'batlantirish kabi masalalar yuzasidan suhbatlar tashkil etildi. Darhaqiqat, tan olib aytish kerakki, o'qituvchilarga yildan yilga keng imkoniyatlar yaratilib berilmoqda. Attestatsiyada yuqori natijalarni ko'rsatgan pedagoglarning oylik ish haqqi ham sezilarli darajada oshirilishi rejalashtirilmoqda. Tashkil etilgan anjumanda yig'ilganlar tomonidan ko'plab savollar berilib, barcha savollarga mutasaddilar tomonidan atroflicha javoblar berildi. Ilhom Alinazarov, Diyor 24 uchun.